Kunda. Qayoqqa? Jin chiqaramiz. Nima chiqaramiz? Jinni. O'zing jinni. Sen ko'rdingmi buni, ko'rdingmi? Ko'ryapman. Ha, sen chiqarib ko'rchi, chalamulla. Ey, Seni zo'r deb o'ylaysanmi? Meni chiqarolmaysanlar. Nem eshak. Chiq tez yo boshqa желание bormi? Chiq bu yoqqa. Inakni yon. O'lay agar sizlarday mullani birinchi marta ko'rib turibman. Bos davay yana. Ey! Mundoqroq gaplashib olsak bo'lmaydimi? Yordamga! Yordamga! O'ta kuchli mullalar ekan. Hech bo'lmasa Qur'onni o'qitib chiqaringlar.